Voy mashalloh, voy mashalloh. Bunaqa vertolyotni ko'rmaganmiz. Juda chiroyli ekan. Вообще ham chiroyli ekan. Bizni tuniga fon qilayotganimizni bilib olishdi ular. Kelishyapti. Ko'rib, rasmga olib. Ha, bo'ldi, ularga ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Sizlar vertolyotga kelishlar shart emas. 99 ning 44 53 50 qilsanglar, chiroyli qilib qilib beramiz. Andijon bo'ylab xizmatlarimiz. Xudo xohlasa. Fasadlarni qilyapmiz hozircha. Fasadlar ham juda oxirgi dizaynda. Hammaga rahmat. Hozir vertolyotda kelib, menga qo'nishadi. Joyiga juda torlik qilyapti, menimcha. Shunaqa gaplar.